Yakhandaguni o o i o i o. Dada, men ketdim. Qani, fayz barakangni bersin. Xavf xatarlardan ehtiyot o. Allohu akbar. Pul bermaysizmi? Shu kunlarda qadaming chataqda sen bolani. Shuncha pulda nima qilyapsan, o'g'lim? O'zim ustim ishlayapman, dada, bo'pti. Ha, ota qayga ekan? Qizim qayga ekan? Bular bilanlar. Ha, gapira olmaydi bu, pishda qatdi bu, qayga ekan? Yunusobodga unda. Chiqinglar, o'zim olib borib qo'yaman. Chiqinglar, ishim zarur, olib borib qo'yaman. Ha, yoshlar, yoshlar, sevishganmisizlar, qizim? Ha, amaki, sevishamiz. Bu bola ish qilib sizni sevamikan, qizim? Конечно. Kuniga 500 mingdan rasxod qilganlaridan keyin sevalladi. Ha, unda to'y qachon, qizim? Xudo xolasa, fevralda qilmoqchimiz. Yo, fevralda qilmanglar, qizim, dadasini ko'tani ichib ketib qolmasin. Sal kuzroqqa qilinglar, dampa oladi. Voy, bularni adalariga muhtojlik joylari yo'q. Bular arxitektorlar, chizib pul topadilar. Ammo hamma yoqqa hozir ham chizib qo'ydi, qara. Voy, amaki, bitta gap aytdingmi? To'xtab turing, maqtaning. Bular menga mahrga Malibu sovg'a qilmoqchilar. Ajabsizlar. Otada Nexia, kelinda Malibumi, o'g'lim? Bular o'z adalarini yoqtirmaylar. To'ydan keyin mehribonlik uyiga tashlab kelmoqchimiz. Mehribonlik uyi? Sen o'zingni o'zing nima deyapsan? O'rdaklar, lo'yingni qara, asfalt suradigan traktorga o'xshaydi. Bu cho'qqa soqolni qo'ldan po'xta ish kelmaydi. O'g'lim, kimni ustida ishlayapsiz, ha? To'sh, Yunusobodgacha mashinamni oldi yugurib ketasanlar. To'sh, asabimni buzma! Nimaga adizligini aytmaysiz? Gapirtirmadi-ku meni. Ularni shunday tarbiya qilish kerak-da. Sevging uchun kurash, o'g'lim.